Endi tangens 2 arksinus 3 tangens 4 ni hisoblaymiz. Kelinglar buni hisoblash uchun arksinus 3 tangens 4 ni alfa bilan belgilaylik. Bu holda biz tangens 2 alfani topishimiz kerak bo'ladi. Va buni topish uchun biz quyidagi formuladan foydalanamiz. Tangens 2 alfa teng 2 tangens alfa taqsim 1 minus tangens kvadrat alfa. Bu formuladan foydalanamiz. Va bizga mana buni alfa bilan belgiladik. Nima berilgan? Demak, sinus alfa 3 taqsim 4 ga teng ekan. Arksinusning qiymati minus pi taqsim 2 pi taqsim 2 oralig'iga tegishli. Lekin sinus musbat bo'lganligi sababli alfa birinchi choraklik burchagi bo'ladi. Demak, biz mana bu ma'lumotdan foydalanib tangens alfani topamiz. Dastlab tangens alfani topamiz, keyin buni qiymatini bu ifodaga qo'yib tangens 2 alfani, ya'ni mana bu ifodani topamiz. Xo'p, keling, buning uchun biz to'g'ri burchakdan 3 burchakdan foydalanaylik. To'g'ri burchakdan 3 burchak, bitta burchagini alfa bilan belgilaymiz. Sinus alfa 3 taqsim 4 ga teng ekan. Bizga ma'lum, sinus alfa burchak qarshisidagi katetni, ya'ni 3 ni gipotenuzaga nisbati, demak gipotenuzani 4 bilan belgilaydik. Bu holda mana bu ikkinchi katet. Tangensni topish uchun biz qarshi katetni yon katetga bo'lishimiz kerak. Mana bu katet kerak. Bu katet teng ildiz ostida gipotenuzaning kvadrati 16 minus 9. Bu ildiz ostida 7 ga teng. Demak bu katet ildiz ostida 7 ga teng ekan. Bu holda tangens alfa 3 taqsim ildiz ostida 7. Ekanini hosil qilamiz. Xo'p, shunday qilib biz tangens alfani bilamiz. Mana bu tenglikdan endi tangens 2 alfani topamiz. 2 3 taqsim ildiz ostida 7 taqsim 1 minus tangens kvadrat alfa. Buni kvadrati 9 taqsim 7. Soddalashtiramiz. Mahraj. Soddalashtirsak 7 minus 9 taqsim 7 bu ham teng minus 2 taqsim 7. Demak bu 2 ko'paytiruv 3 ildiz ostida 7 taqsim minus 2 taqsim 7. Endi ikkilarni qisqartirishimiz mumkin. 7 ga ko'paytirib boramiz surat mahrajini. Minus oldiga chiqarib yozamiz. 7 bilan ildiz ostida 7 ni qisqartirsak, ildiz ostida 7 qoladi. Demak 3 ildiz ostida 7. Shunday qilib tangens alfa, ya'ni mana bu ifoda minus 3 ildiz ostida 7 ga teng ekan.